Assalomu alaykum hammaga, obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugungi мощный kupon qilamiz, 30 darajasini yuqori qilib, qo'ldan kelgancha yoqmagan joyini o'zlaring o'zgartirib tikib bo'ladi va kupon qilishni o'rganib olsanglar bo'ladi bemalol. Bugungi ko'rib chiqilgan o'yinlarimiz juda ko'p bugungi. Qani boshladik. Augsburg Hoffenheim, Germaniya Bundesligasi. Bu o'yinga men beraman total 2,5 bo'lishi beraman. Yo'q. Yo'q, azizlar. Roma Inter. Roma Napoli. Ikkalasi ham yaxshi o'yin bo'ladi A seriyada. Biz olamiz. Qo'shaloq imkoniyat 1. Napolini yutqizmasligini olamiz. Fransiya chempionatida total 2,5 bo'lishi olamiz. 2,5 bo'lishi 2 koeffitsient. Metz Osir degan jamoa. Lyon Nitsa. Yaxshi o'yin bo'ladi. Lekin men olmayman. Sparta bu Norvegiya, Niderlandiya chempionati. Bu ham kerak emas. Bologna Torino, Italiya chempionati. Biz bunga olishimiz mumkin, sariq kartochka olishimiz mumkin, azizlar. Boshqa narsasi qiyin. Bilib bo'lmaydi. Bunga olamiz total 3 bo'lishi sariq kartochkalar. O'yinda 3 tadan ko'p sariq. Real Betis, Mallorca sariq kartochkalar 3 bo'lishi olamiz. 3 tadan ko'p sariq kartochka. Real Vallecano, Atletico Madrid. Bunga ham sariq kartochka 3 bo'lishi olamiz. Общий koeffitsiyentimiz 8. Ishonchli anaqa qilish uchun total 2 bo'lishi qilib qo'yamiz, bolalar. Total 2 bo'lishi qildim. 6,6 koeffitsient bo'ldi. Qaranglar, bunda qanday bo'lsa kuponimiz o'tadi. Bemalol tekshirib ko'rasizlar. Kupon bir 90% o'tadi. Napoli Roma. Napoli yutqizmasligini oldik. Qo'shaloq imkoniyat 1 degani 2 bo'lganda Roma yutqizmasligida 1. Napolini yutqizmasligi. Fransiya chempionatida total 2 bo'lishi, o'yinda ko'p gol bo'lishi kutilmoqda bugun. Torino Bologna 3 bo'lishi sariq kartochka. Mallorca Real Betis 3 bo'lishi sariq kartochka. Rayo Vallecano Atletico Madrid 3 bo'lishi sariq kartochka. Bunga tikamiz 2 million so'm tikamiz. 2 bo'lmas ekan 2 million. 1 million 300 ming tikamiz. 1 million 300 ming so'm tikamiz bunga. Qaranglar bolalar, tikib qo'ydik. 1 million 300 ming so'm. Endi mana shu kuponni bitta eslab qolib, ertaga o'yindan so'ng bemalol tekshirib ko'rsanglar, 90% o'tadi kuponimiz. Biz bunga kafolat beramiz. Birinchi navbatda hozir Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, har kuni kupon beraman o'tadigan qilib. VIP kuponlarimiz ham bor, tekin kuponlarimiz ham bor. Tekinni ham tashiyman, kuniga 2 ta tekin yoki 1 ta tekin kupon tashiyman kanalga. VIP kuponimiz ham alohida bor. Hozir bitta-bitta like bosinglar, shu videoga bitta-bitta like bosib, Telegram kanalimizga o'tib olamiz. Telegram kanalimiz YouTube profilimizni pastiga qo'yib qo'yganman ссылка sini. YouTube profilimizga kirib, ссылка qo'yib qo'yganman. Bossanglar Telegram kanalimizga olib kirib ketadi. Telegram kanalimizga kirib kuzatib tursanglar, har kuni tekin kupon beraman. O'tishi yuqori qilib, bemalol tikiydigan, qo'rqmasdan bosadigan kuponlar beraman. Hozir sizni qiladigan ishingiz bitta-bitta like bosasizlar va buni bitta tahlil qilib o'zlaring. Aka, shu joyini xato olibsiz, aka shu joyi не то bo'libdi deb bitta izoh qoldirsanglar, biz kelishib o'rtada qaysi xato bo'lsa o'shani to'g'rilaymiz. Hozir mana shunga 10 ming so'm bo'lsa ham urib qo'ysanglar, ertaga natijasini ko'rasizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar, charchamanglar. Yana har kuni videoga like bosilsa bo'ldi. Videomizga 100 tadan oshiq like bosilsa, har kuni video qo'yib boraveraman. O'tadigan qilib.